Shamol berishi bizlar kerakli chakasini shamol berishi bunda qushlarni qo'shib o'tirmay, qushlarni qo'shib o'tirmay. Dola. Odat murdor devacha. Ey tolu. Xotinlaringiz maydonga qoladi, bachalaringiz qoladi. Ha, yana Mahsumga zangini o'sha namozga tiylab berib olib, qonunimiz dedik, bittasi amin desa biza qo'yib ekan, qo'yib barib keting, bunaqa inshaalloh hech kim yo'q, biroq Hay, xonadoningiz tolib qo'ygan seni girda dasturxoningiz. Xotining kuchiga yog'ini seni. Bobo shabakangga va po'qiysan bu shabakaga to'qmasa. Komandalarni ham ketirib chaqmoq. Kofir bilan. Maqsad to'kmaylar, gapinglar to'kmaylar maqsad. Sizlar gapirmoq sizlar bilan joiz emas, sizlar kufrlar bilan. Bobo shabakangga po'qiysan bu shabakani. Kufrimizda seni beshara. Kufrsan deya, Ingilisdan himoya bo'lasan, Pokistonda oy soydan himoya bo'lasan, Pokistonda Ingilisda oy soydan himoya bo'lasan. Hay, musulmonsan sen, og'iz betin. Salolsa ma'lumki tayyorasi keladi. Qan tayyorasi? Ana shu tayyora seni ham urmaydi ekan, nimasi urmaydi? Keladi, davlat islomiy Afg'onistonnikidir bu. Afg'onistonda amniyatini oladi. Sizlar mardimni begunoh o'ldirib, sizlar berilda musulmon ko'ryapsizlar. Musulmonlar kafirmas. Sizlarning poyalaringiz nega o'qishga yana kelib muxobiraga gapiradi? Meni poyam qani? Ay, kerak. Chaqmoqni o'g'irlardiga bilaman shu. Sizlar qo'ysa faqat kechaki bo'ldi bir bo'ycha sho'nalarga tezak o'g'irlasaysan, qo'ppa tashlaysan. Degan narsaga bo'lmaydi. Nima? Eshitaman. Bu ma'lum. Ma'lum da hammani ana shuni oyma to'xtay ma'lum. G'ayr tezakdan degan narsaga bo'lmaydi. Bu teraylicha kallang hal edi. Ay, teraylichiga. Xolovoyda amistagi. Unda nimaga kallam hal edi? Jinening albatta ma'lum bo'ldi. Kuni sen bir zo'ra qarish meni ustimdan zayni sotgan sen. Meni topgan nafar zaynlon oldiga cho'kdim. O gargarayni sikib o'lgani yo'q deng, gargaray. Zanini sikib aytgan nafar billaqada cho'kdim. Sikimni qistidan qani? Tamomi dunyoga paxsh qilib bu gaplarni. Gapiring, meni muxobiramni boltasi qo'yib beribdi. Gapiring, ayting. Padanalar deng, mana men tirikman, meni sikimni qirq deng. Meni muxobiram boltasi qo'yib beribdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Gargaray o'libdi deydi, gargarayday jirjizay bo'lib qolasizlar deydi. Sen o'zlaring sen taniysan, shakasan, mutasaddi qilasan, ma'rufni avjiga kirasan, ma'rufni kunni o'g'irlaysan, sening haq bo'ldi ma'rufning bo'ldi. Bir kun bir padalar bunalarniki o'zlaricha o'zlari o'rgatib bizlar mazmuning edi. Bu nimalarga, ey, mana bularga chiqqani o'sha nariki, nishga o'sha ko'rinadi nafar. Endi keyingi bo'yi bilan. Yurib ketmading-ku, Pataqala borib o'chiga yig'ib olib keldik. Ingliz kelmasdi bu yoq bir seni bilan xabar qilaman. Ularni o'zini numrasiga boring. Gargaray qo'mondon. O'shalarni o'zini numrasiga boring, o'zini numrasiga. Bu yanada Xudbistonda bunday ijtimoiy yuzilgan, bu Xudbistonda. İbrahim Halil'di, oğlu İbrahim Halil'di. Bu ham Xudbistonda, bular ijtimoiy. Bular mujohid yo'q, bular mujohid yo'q, mujohid, bular xudo yo'q. Bular allaganishda kelib, bacha ma'lumni kelib, nima qilasan? Amnevorlarni ketirib o'ldiradilar, bularni shu ma'lumlarni beradilar. Bular hammasi riyoydi, xudo yo'q, unutmang. Bular borgan joyga inshaalloh dushmanimizni o'ldiramiz, amnevor. Bu jang, bilasanmi, dushman.